Выбрали вы тему Node-NOC? Мгм. Так, кто что помнит по теме Node-NOC? Saqich bunaqa. А, to'ppa-to'g'ri. В прошлом уроке мы проходили разложение чисел на простые множители. Мгм. Кто помнит? Farruh? Любой сон. Yetti. Yetti kichkina. Молодец. Yetti. Разложите число на простые множители. М? 7. Ага, это простое число. 7, 1. Qiling. Sakkiz. Yomon pastga ketyapsiz. Pastga ketyapsiz, ha. Давай. Разложи число на простые множители. Hop, ikki. To'rt. Ikki. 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 Вот. Многие путают, вот именно здесь многие путают. Заново повторю, что это разложение чисел на простые множители. Вы число разложили просто на простые множители. Ага. Sonni oddiy tub bo'luvchilarga ajratib chiqdinglar. Tub bo'luvchilarga ajratdinglar. Bu hech qanaqa EKUB, EKUK yoki nod, nok emas. Tushunarli? Bu shunchaki soningizni mayda-mayda кусок chalarga bo'lib chiqqaningizni ko'rsatadi. Aha. Ana endi nodga o'tamiz. Нод чисел 7 и 8. Так как Сироджидин выбрал такие числа, найдем нод чисел 7 и 8. Nod degani o'zbekchasiga ekub bo'ladi. Aha. Ekubini topishimiz kerak. Как вы думаете, чему равен общий делитель наших чисел? Наибольший общий делитель. 7 karra 8. 7 karra 8. Aha, 56 deyapsizlar, to'g'rimi? 50, ой. 56 deyapsizlar. Buni nima dedinglar? Buni, aha, общий множитель dedinglar. Xo'p. Endi sizlarga keyingi savol. Nok 7 va 8. Ekugichi? Ekugi nechaga teng? Ha? 56. Bu ham 56. Bu ham 56. Xo'p. Bunday oldinda qaysi Ha. Давайте. Mana bu gapni, nod va nok degan gapni расшифровать qilamiz. Aha. Как? Ochib chiqamiz. Наибольший, eng katta, общий делитель, eng katta umumiy bo'luvchi. Mana bu sonlarni bo'la oladigan eng katta son. 56. Наименьший общий кратный. Eng kichik umumiy bo'luvchi. Bo'linuvchi, bo'linuvchi. Ha. Eng kichik umumiy karrali son deyiladi unda. 7 bilan 8 ga, 7 bilan 8 ga eng kichkina bo'linadigan sonni topishimiz kerak. Birinchisi nimani topishimiz kerak ekan? Eng katta mana shu ikkita sonni bo'la oladigan son. Ikkinchisida esa eng kichkina mana shu ikkita songa bo'linadigan son. Xo'sh, To'g'ri ekan. 7 ga Ну? 8 ga bo'linadi. Eng kichkinasi. Xo'p, mana bu eng kichkina son 7 bilan 8 ni bo'la oladiganmi? Eng kichkinasi. 7 ni ham 56 ga, 8 ni ham 56 ga. Mana shunaqami? Bo'ladi. Natural son chiqishi kerak. Shuni bilasan-ku, to'g'rimi? Ответ inglar natural bo'lishi kerak. Ну, birdan cheksizlikkacha bo'lgan hamma sonlar natural deyiladi. 1, 2, 3, 4, 5 sanoqda ishlatadigan sonlarning hammasi natural. Yettini. Voy, tavba qildim, tavba qildim, astag'firulloh, astag'firulloh. Birinchi sinfga qaytamizmi? Ну? Xato ekanda bu endi. Mana bu yerdagi 56 Xato. Xato. Endi sizlar o'ylab turinglar, bu yerdagi 56 o'zi nechi bo'lishi kerak edi? А тут у нас 56. To'g'rimi? Нок. Наименьшее общее кратное. Значит, mana bu nodniki bu yerda 56 bo'lingan 7, 56 bo'lingan 8. Birinchisi xato ekanda. Ha, birinchisi xato ekan. Endi topinglar. Qaysi son, какое число может делить и 7, и 8 одновременно? Один. Один, верно. Почему только единица? Потому что семерка не делится на шестерку и на двойку. И на Верно. Мгм. Хорошо. В прошлом уроке мы проходили, мы разбирались в одном. То, что есть такие числа, которые не имеют общих делителей. Как мы их назвали? O'zini o'zidan tashqari boshqa sonlarga bo'linmaydigan sonlar bor, to'g'rimi? Va yana qo'shimchasiga biz shu narsani aytib ketdik o'tgan dars. Ikkita son yoziladi. Ular lekin tub son emas. Они непростые числа, но не имеют общих делителей. Например, 16 и 25. Это простые числа? 16 25. Это не простые числа. Lekin bular umumiy bo'luvchisi yo'q. Shularni qanaqa sonlar deb aytuvdik? Как мы их назвали? Нет, это, ну, mana bu составное число, bu ham составное число. Ikkalasini umumiy bo'luvchisini topishimiz kerak. Общий делитель ini topishimiz kerak. Shunda nomini nima deb aytuvdik bularni? Mana hozir agar yozib chiqadigan bo'lsak, 16 25 yozamiz. 16 ni. Aha. 2 yozib qo'yaveraman. Butun yozib o'tiraman. 5 2 25 2 5. Bir xillari bormi? Есть одинаковые? Нет. Besh besh bormi? Yo'q, bu yerda va bu yerda bir-biriga nisbatan bir xil bormi? Ha? Yo'q. Bir xil sonlari bo'lmasa agar, buni biz qanaqa son dedik? Karta yozilgan. Взаимно простые числа. Взаимно простые числа. Bularda umumiy bo'luvchisi bo'lmaganligi uchun bir-biriga nisbatan tub son deb aytiladi. Aha. Tushunarlimi? Demak, mana bu 7 bilan 8 qanaqa son ekan? Взаимно простые числа. Bir-biriga nisbatan, относительно друг друга они не имеют общих делителей. Поэтому они называются взаимно простыми числами. И у таких чисел НОТ чему равен? Одному, единице, верно. Xo'p, logikasini tushundinglar, to'g'rimi? Ha? Логику вы поняли. Tushundinglarmi? Telefonlar ko'rinmayapti. Логику вы поняли. А теперь давайте разберемся именно, как находят такие числа. Мгм. Начали. Для нахождения НОДа вам нужно найти одинаковые простые числа у семерки и у восьмерки. У семерки есть что-нибудь с правой стороны, что-нибудь, какое-то число, которое похоже на простые числа у восьмерки? Нету. Всего лишь вот эти единицы, да? В конце bir qolib ketadi. Именно вот последние единицы, они одинаковые, подходят друг к другу. Поэтому мы запишем: НОД равен единице. Endi НОКni qanaqasiga topamiz? При нахождении НОКа мы используем. Нет. Умноженное на два. Смотрите, верно? При нахождении НОКа вы должны находить наибольшие простые числа в столбиках. У семерки есть одна семерка. Ага. И эта семерка больше, чем любая семерка в наших двух числах. Тут семерка есть? Нету. Поэтому мы вот эту семерку запишем. Endi 2. Тут сколько троек? Сколько двоек? Три. Поэтому 2 умноженное в третьей степени или 2 умноженное на себя три раза. Как бы сказать, у взаимно простых чисел вы просто берете и умножаете, чтобы найти НОК, вы умножаете число друг на друга. Понятно? Точно понятно? Xo'p. Ага. Обратите внимание на 15 номер. В 15 номере у нас есть примеры на НОД и НОК. Давайте выберем любой. Какой попробуем решить? Xo'sh. 17, 15, 17, 12, 18, 30. Это 12, 18 и 30. Хорошо. Давайте мы их разложим на простые множители. Кто? Угу. 2, 6, 2, 3, 3, 1. 18. 2. 9, Угу. 2, 3. А, вот. 3, 3, 1. 30. 2, 5, Все. Мы разложили наши числа на... Я вначале сказал, что это не нот и не ног. А что это? Да, на простые числа. Мы разложили наши числа на простые множители. Mana oddiy sonku bu, tub son. O'ziga va birga bo'linadigan sonlarga ajratib chiqdik. 18 ichida ikkita 2 va bitta 3 bor ekan. 12 ni ichida, 18 ichida bitta 2, ikkita 3. Xuddi shunda 30 ichida bitta 2, bitta 3, bitta 5 bor ekan deb chiqdik. Bo'ldi. Так, продолжаем. Qaysinisini birinchi topamiz? Nodni yoki nokni? Нод. Хорошо. Давайте попробуем найти нод чисел 12, 18 и 30. Что мы сказали? Вот что мы сказали? Bir xillarini topishimiz kerak, to'g'rimi? Ha? 2, 3, 2, 3, 2, 3. Верно? Четко. 2. Ну, единица, умноженная на любое число, даст вам единицу. Поэтому толка нету. 2 умноженное на 3. Угу. 5. Bu yerda bormi? Yo'q. Bir xillarini olishimiz kerak. Ответ 6. Endi qaranglar. Nodni biz nima dedik? Наибольший общий делитель. Молодец. Наибольший общий делитель. 12 ga ham 12 ni bo'la oladimi 6? 18 ni 6 bo'la oladimi? 30 necha? Значит, число 6, значит, наше число 6 может делить 12, 18, 30 одновременно, ага, и является самым наибольшим. 6 dan ko'prog'ini olib ko'ringlar. Hammasiga bo'linmay qoladi. To'ppa-to'g'ri. Hozir agar 12 ni oladigan bo'lsanglar, masalan, 12 12 ga bo'linadi, to'g'rimi? 12 ni olinadigan bo'lsanglar, 18 ni bo'la oladimi? Yo'q. 30-chi? Yo'q. Masalan, boshqa 15 sonini olsanglar, 30 ni bo'la oladi. 18 va 12 ni bo'la olmaydi. O'shaning uchun 6 eng kattasi hisoblanadi. Mana shunaqa eng katta sonlarni topish bizga kerak bo'ladi. Nimaga kerak bo'ladi? Дроби temasida. Kasrlar o'tayotganda kerak bo'ladi. Хорошо. Давайте теперь найдем ног. 12, 18 и 30. Qanday topsak bo'ladi? 6 умножаем на... Стоп. Ага, 6 умножайте на оставшиеся числа. Верно, четко. Это один из легких способов. Ага. Еще как? Ну, написать со степенью ответ верный. Ну, давайте его более уточним. Нет. Вы сказали, в прошлом примере мы сказали, мы должны выбирать те простые числа, у которых наибольшее количество повторений в одном столбике. Здесь какое простое число повторяется больше всего? 2. Есть ли в других наших столбиках такое же наибольшее количество повторений Чем две двойки. Сколько раз здесь двойка повторяется? Один. Здесь? Один. Все. Значит, здесь самое наибольшее количество повторений двоек, и поэтому мы двойки возьмем отсюда. 2 в какой степени? Во второй. Умноженное. Следующее наше число — это какое число? 3. 3, верно. Тройка, где наибольшее количество раз повторяется? 18, да. 3 в квадрате. Дальше. Последняя осталась пятерка. Последняя осталась пятерка, да. Пятерка в первой степени, но все-таки эта пятерка больше, чем любая пятерка вот в этих наших числах. Потому что здесь пятерки нету. Все. Значит, умножаем в конце на 5. Как и вы говорили, сейчас мы ваш способ тоже повторим. Хорошо? Так, давайте продолжим. 2, 4 и 9 и на 5. Ответ? 50. 45. Ой. 4 умноженное на 9 умноженное на 5. У нас же вот 4 умноженное на 9 умноженное на 5 же. Как 45 выйдет? Вы про четверку забыли. Вспоминайте легкий способ. Легкий способ умножения. 4, 5. 4 5, верно? 4 умноженное на 5 – 20. 20 на? 180. 180. 180. Значит, ног чисел 12, 18 и 30 чему равен? 180. Верно? Вообще мощно, четко. Endi qaranglar. Бывают такие задания. У вас там будут спрашивать: а на какое количество чисел делится, ну, имеют общих делителей ваши числа 12, 18 и 30? Например, бывают такие вопросы. И чтобы ответить на такие вопросы, вам нужно знать, что такое ЧНД и СНД. ЧНД – это число натуральных делителей. Формула простая. Вот мы же здесь записали степени 2 во второй, 3 во второй, 5 в первой и так далее. Вы должны пользоваться именно этими степенями. Давайте мы эти степени запишем через букву в алфавите А. Добавляйте единицу. Открывайте вторую скобку. Б плюс 1. С плюс 1. И выводите ответ. Угу. 3. Yo'q. A, B, C larni o'rniga hozir son qo'yamiz. Tushundingmi? Endi tanlanglar. 12, 18 или 30? Какой? Хорошо, 30. У тридцатки у нас какие числа? 2, 3 и 5. А степени? 1. У всех по единице. Поэтому мы вместо вот этих букв подставим их степень. Почему так мы делаем? Потому что, смотрите, вот эта скобка и есть 2 в первой степени. Вот эта скобка есть 3 в первой степени, а это 5 в первой степени. Ага. Поэтому вы ставите их степени. Qo'yamiz, a? Nima bo'ladi? 1 плюс 1. Ой. 1 плюс 1. Ikkinchi skobkada опять 1 плюс 1. Mana darajalarni yozyapmiz-da, mana harflarning o'rniga darajalarni yozamiz. И 5 ham 1. 1 плюс 1. Xo'p. Ketdi. Necha chiqadi javob? Juda ham oson. Voy. Ko'paytirib bo'pti. 8, 8. 8 chiqadi. Demak, 30 30ta 8ta. 8ta umumiy bo'luvchilarga ega. Bo'luvchi soniga ega. Qaranglar. 2 ga на двойку делится. На тройку? На 5? Ага, хорошо. Теперь дважды 3. На 6? Угу. Дважды 5. Делится. Так, трижды пять. Делится. O'ziga nechta bo'ldi? Yettita. Nima qolib ketdi? Bir. Mana ko'rdinglarmi? Sakkizta bo'luvchisi bor ekan. Shu sakkizta bo'luvchisi borligini qaysi formula bilan topdik? CND bilan topdik. SNDsi nima edi? Bu umumiysi. Hozir summasini topamiz. Kelinglar, qaytadan eslab olamiz. Esimizdan chiqib ketibdi CNDni topish. Ну, поэтому давайте заново вспомним. Значит, СНД это что? СНД числа 30. А плюс 1. Да, sorry. Б плюс 1. С плюс 1. И так далее. Nechta sonni, nechta darajasi bo'lsa, hammasini birga qo'shib chiqamiz. Xo'p. 2. Где? Ну, давайте запишем заново. 30 это что у нас? 2, 3 и 5. Значит, здесь 2 плюс 1. 3. 3 плюс 1. 4. 6. Nechta chiqyapti? 72. Qo'shish emasmi? Ko'pincha bu Voy, onasini aytsin, darajalarni olishimiz kerak edi. Chalkashib ketdim. Так, SND 2niki 1, A плюс 1, B плюс 1, C плюс 1. Степени 1 плюс 1, 1 плюс 1, 1 плюс 1. Умноженное 2, умноженное 2, умноженное 2, 8. Mana bu CND edi. Bu SND edi. Buniki qanaqa edi? Само число 2 и его степень. Степень 1. К степени добавляем единицу и вычитаем 1. Делим на 2, 2 минус 1. Основанияdan birni ayirib tashlaymiz. Mana shu 1, 2 bo'lsa agar ikkitani ayirib tashlaymiz. Ko'paytirilgan 3, 1 плюс 1 минус 1 bo'lingan 3 минус 1. Следующее 5. 1 qo'shilgan 1 minus 1 5 minus 1. Hop. Necha chiqadi shunda? Bu yerda 4 minus 1 3 ko'paytirilgan 4 ko'paytirilgan 25 6. 6. 3 kara 4 12, 12 kara 6 72. Вот. Ha? Qaysi tagidagi? Mana bular ayirdik-ku mana. 2 dan 1 ayirsang 1 chiqadi. 2 минус 1 1. А тут у нас 2 во второй степени 4. 4 минус 1 3. 3 деленное на единицу это 3. 3 в квадрате 9. 9 минус 1 8. 8, ну 3 минус 1 2. 8 деленное на 2 4. 5 квадраты 25 минус 1 24. Pastda 5 minus 1 4. 24 4ga 6. Endi hammasini ko'paytirib chiqasan 72 chiqadi. Вот формула. Запишите, в тестах очень часто попадается вот эта формула. Rasmga daftaringlarga yozib olib qolinglar. Так, telefoninglarni yig'ib olmaganim uchun rasmga olsizlarmi hozir? Mana shu yergacha o'chiraman. Bo'ldi, qolgani qolaveradi. Mana buni ham o'chirib qo'yaman. Oxirgisi o'chiring. Так, можно? Только осторожно, да? Xo'p. Keyingisiga o'tamiz. Kelinglar, yana uchtaligini topib ko'ramiz. 16, 16 номер, 10 пример. 56, 70, 126. 126. 56, 70, 126. Так, кто выйдет? Qaysi birini? Chiq. Yo'q. Biz chiq, topib ko'rasan. Nimani topish kerak? Chiq. Просто разложить qilib chiq hammasini. Ikkiga uch. Ha, ikkiga uchga o'sha. Endi nodni topib ber. Nodni. Eng kattasini. Nodni. Ikkini uchinchi darajasini olding. Ну, qarada. Hammasida ham ikki uchinchi darajada yo'q-ku. Не у всех же чисел 2 в третьей степени. Hammasi bir xil bo'lishi kerak. Uchini o'chirib tashla, yo'q, uchini o'chir. O'chir uni. Qara, ikki hamma joyda bir xil tarzda kelishi kerak. Bir xil darajadagi ikkini olishing kerak. Hamma joyda bir xil bo'lishi kerak. Ikki bilan yetti bo'ladi. Ikki. Ko'paytirilgan yetti. Вот. Javobini chiqaribdi. 14. Endi no kni top. Самый наименьший. Nima qilamiz? Yozasiz endi boyagi qilib boy. Eng katta kattalarini topasan. Boy yozib o'tibsiz, ikkini kvadrat anaqasi kubi qilib. Yettiga ikki kubda degan. Yo'q, hop, mana ikkilarni topding. Keyingi songa o't. Ikkidan keyingi son nechi? Besh oling. Yetti bormi? Xo'p, yettini eng katta darajasi qaysi? Yetti. 30 darajada yo'q, hammasi bir xil. Yettini o'zini oling. Keyin Uch kvadratini oling. uch kvadrat. Hozir besh. Beshni qolib ketdi. Beshga ham olinadi. Eng Men hammasini olaman. Eng kattalar oling. Eng hamma sonlarni eng kattalari olinadi. Man bilan olmadingiz, man bilan oldik. Yetti hamma yoqda bo'lgani uchun yettini ham oldik. Besh katta bo'lgani uchun beshni ham oldik. Qarada, mana. Ikkini eng kattasi qayerda? Где самое наибольшее количество двоек? Здесь три. Здесь один. Здесь один. Поэтому вот это ты берешь. Где самое наибольшее количество семерок? Здесь один, один, один. Везде. Поэтому одну семерку ты взял. Где самое наибольшее количество пятерок? Только здесь одна пятерка. Поэтому ты одну пятерку берешь. И тройки смотри. Здесь нету, здесь тоже. А вот тут две тройки. Поэтому ты берешь две тройки. Понял? Все, умножаешь. 8, 7, 9, 5. 56. 56. Mana. 2000. Mana bunaqa ko'paytirsang 40 bo'ladi. Ko'paytirilgan 63 bo'ladi. 0 yozasan. 2, 24, 25. Ha? Yo'q, katta emas. Nok har doim katta chiqishi kerak. Mana shu sonlardan katta chiqishi kerakda. Chunki u son mana shu uchta songa bo'linadigan sonda. Katta chiqmasa agar bo'linmay qoladi-ku. Tushundingmi? Zo'r. Qanday ko'paytirgan, tushundingmi? Mana. Mana 8 karra 5. 8 karra 5 40. 45. 7 karra 40. 40. Endi 7 karra 9, 63. Ko'paytirish. Endi 0 ni yozib qo'yamizda, 3 ni 4 ga ko'paytiramiz. 12, 2 ni yozamiz. Bir dilda. 4 karra 6, 24. 24 bir dilda bilan 25, 25, 20. 2520. Xo'p, bunisini topdik, tushundik, to'g'rimi? Man 5 bilan almashib olganda Ha. hozir voy. Xo'p. Теперь что мы должны найти? Ha, ЧНД, СНД. Вот, sen o'tirib boshqalar. Кто выйдет на ЧНД? Farruh chiqaymi lekin? ЧНД. Ну, если хотите. Bu СНД. ЧНД sini topish kerak. Mana. Bu найдите ЧНД числа 56. По-моему, вот этого места вам хватит. ЧНД числа 56. М? А, да, верно, все, правильно. Мгм. Так, теперь найдите СНД этого же числа. Так, Муниса. Муниса, Муниса. Нужно выйти. Bilmaysan. Yozmayapti. Vay. Играет bormi? Точка ng yoqib tur. Bo'lsa. Давай. iPhone chiqmadi. iPhone chiqdi-yu, ancha. iPhone chiqdi, mana shumi? Sakkizta bir bo'lishi. Yo'q, qara, kamayib ketdi, bu emas, по-моему. Ko'payganmi? Men o'chib qolibdi. Yo'q, bu. Так, что мы делаем? Ага, верно. Topish qiyin. Necha bo'lishi? Yana olib qolibdi. Kamayib qolibdi, ko'ryapsizmi? Kod so'rash kerak. Nima kod so'ranadi? Chunki bu sanani emasda, bu sana iPhone emas bu. Kimdir boshqa iPhone. Так. Kimda megabayti bor, и точка sini yoqib tura oladi. O, telefoningizni nomi, точка ngizni nomi. Mana shu bittalik siznikimi? Bitta shox chiqib tur. Ha. Ha, ularni olmayapti. Нашли? 4. 2 в четвертой степени — это не 8. Kerak emas menga. Chiqqisi kelsa, chiqib o'qishga anaqa qilamiz. Bu o'zi qandoq topdi? Qara, endi 70 ni ЧНД sini topish kerak. Короче, Bittaga bo'sh doskaga yozib yuborgan 126 nikini. Ha? San 126 ni qilgan, san 73 qilgan. Hammasi Nukini, nod bo'yicha tashlaylik. Nod nokni? Yo'q, ana yerda bo'sh doska bor, o'sha yerga yozib. Tezlik nechta son bor? Mana bu ikkiga to'g'rimi? 2 + 1 deb yozamiz. 2, 1 + 1, 1 + 1 deb yozamiz. Necha bo'lyapti? 1 + 1. To'qqiz. Bunaqa emas. Mana bitta bor uga ikkinchisiga yozing, yo'qmi yo'q, birinchisiga yozmayapsan. Birinchisiga yozing, bo'ldi. Necha bo'lyapti? To'g'ri. Xo'p, домашка. Так, mana shu ЧНД bilan СНД ni takrorlanglar. Bugun yangi mavzu o'tamiz dedik. Katta guruh bilan o'xshamadi. Так. ДЗ 15 16 15 16 15 16 номер. 13 страница, 13 страница, номер 15 16. Найти нод ног, ЧНД и СНД.